riskliler hani yine mukaddeslerini geçeceği sebep çok oldu. Kanıştı investorlar kaçadı, pratik nişte bütçenin kim. Hazır düşünün. Kayıp rakamlar çıktı. Amerika'da aynen 2021 yılda Amerika aholisining 4% bu katta ko'rsatkich. Qancha 350 million mu? Qancha? 350 million deylik masalan. Bu juda ham katta aziz do'stlar. 4% Amerikalik Amerika aholisining 4% kriptovalyutada daromad qilgan. 2020-2021 yillarda 4%. Bu juda ham katta deb tasavvur qilsam. I bu millionlab insonlar degani. Xo'p, nimaga bunchalik ularda bu daromadlar soni ko'p? Va nimaga nihoyat 4% aholi kriptovalyutalardan daromad qilgan? Sizlarga mana shuni bugun bir sekret emas, umumiy ma'nosini tushuntirib beraman. Nimaga bizda unaqa emas? Nimaga bizda minglab odamlar faqat pul yo'qotadi? Nimaga? To'g'ri, bizda ham daromad qilganlar bor, lekin juda ham bir ko'p emas. Buni sizlarga eng asosiy narsasini aytib o'taman. Qaranglar, bizda qanaqa, ya'ni nimadir investitsiya qilish, nimadir orqali boyish taktikasi qanaqa va Amerikada qanaqa? Hatto bir xil puldan misol ko'rsatishim mumkin sizlarga. Faqat psixologik holat ikki xil va albatta bu nima deydi? Katta daromad qilishga sababchi bo'ladi. Bizda nimadirga daromad qilish fokusi bo'lsa va o'sha narsadan daromad olinsa, deylik, bir insonni usulini olamiz. 10 ming dollar yiqqan puli bor. U atiga 200 dollarni yoki 500 dollarni Bitcoin'da olib daromad qilib ko'rdi. 500 dollar deylik 700 dollar bo'ldi. Albatta u 5000 dollarni 7000 dollar haqida va 7000 dollar qilish haqida o'ylaydi va 5000 dollarni 7000 dollar ham qilishi mumkin. Undan keyin barcha pullarini investitsiya qiladi va o'sha paytda agar narx tushishni boshlasa, albatta unda panika yuz beradi. Panika juda ham ko'p xatolar qilishga sababchi bo'ladi. Amerikada umuman boshqa holat. Ya'ni ularda oylik katta bo'lganligi uchun va ular 5000 dollarni 1 yoki 2 oyda maksimum topishi mumkin bo'lgani uchun ularning ruhiy holati ajoyib. Ya'ni ular aynan arzon monetalar va kriptovalyutalarni bir necha marta sotib olishi mumkin. Bitta withdrawal qilganda katta daromadi ularni barcha minusni yopib ketishi mumkin. Lekin bizda esa o'sha minus bo'lgandan keyin o'sha insonda barcha pullari yo'q, panika, depressiya etakdali. Ya'ni mana shu holatlar ya'ni sotib ol va unut qabilidagi ishlash uchun shans beradi amerikalik kichik bir investorchalarga. Bizda esa bu narsa biroz moliyaviy savodsizlik orqali ro'y beradi. Endi ularda moliyaviy maslahatchilarning juda ham ko'pligi, ularda moliya kanallari, alohida moliya kanallarining ko'pligi ham albatta Amerika aholisining moliyaviy savodxonligi juda ham yuqori bo'lishiga sababchi bo'ladi. Вот. Так что, bizga ham shunaqa kanallar kerak deb o'ylayman. Вот, umuman olganda esa albatta sizlarga bir qancha hozir yana bir qancha faktlarni aytaman qiziqarli. Albatta aytilgan va'da esa va'da, sekretga ham qaytamiz. Trading view. Umuman juda ham bir katta bir yirik investorlar ham juda ham bir omadli hozirgi paytda savdo qilishyapti deb o'ylamayman. Men sizlarga bir narsani ko'rsatib o'taman. Hozir trading viewga BRK deb yozishingiz mumkin. BRK. Mana BRK Berkshire Hathaway. Berkshire Hathaway, ya'ni bu o'sha siz va men taniydigan mashhur Warren Buffettning kompaniyasi, fondi deylik. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana hozircha mana 2-chi haftadagi Berkshire Hathaway pastga tushish bilan pastga tushdi.
Tak da mana. Mana u boshqanasida. Qaranglar aziz do'stlar, Berkshire ochdim. Warren Buffett'ning fondi aziz do'stlar. Warren Buffett siz va men bilgan ya'ni stabilni daromad bo'yi ko'rsatish bo'yicha haqiqiy etalon inson. E'tibor beramiz Horizon'ga. Mana qaranglar. Berkshire'ning aksiyalar qiymati $280'ga teng. Bu esa oylik grafik. Bu nima degani aziz do'stlar? Nima degani? 1 2 3 Давайте, да, уже 18 на ваш, чтобы у него косы были, да, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 7 ойдан бірі, Уоррен Баффет дарамат қыла алғаны жоқ. 7 ойдан бірі битті диапазонда тұрыпты. Оны алдым, да, мен осы болған, 7 ойдан бірі. Бұл не дегені? 7 ойдан бірі Уоррен Баффеттің дараматта, умам дарамат қылмай отқандығы. Bu unda ham ishlar juda ham bir aqd degani emas, ya'ni uning u tanlagan kompaniyalarning ahvoli juda ham unchalik yaxshi emas degani. Xo'p, bunga eng asosiy sabab o'zi umuman juda ham bir perioration deydi kompaniyalar, ya'ni o'sha haddan ziyod qimmatlashib ketgan o'zini narxidan ham. Vasilaga qiziqarli bir faktni aytib o'taman. Apple kompaniyasining kapitalizatsiyasi S&P 500, ya'ni top 500 ta Amerika kompaniyalarining 95% ga teng, tasavvur qilsam 95 S&P 500 indeksini nima deydi, ichiga 500 ta kompaniya kiradi, lekin Apple kompaniyasining kapitalizatsiyasi mana shu 500 ta kompaniyaning 495 tasidan katta. Bu nima degani? Aynan hozirda S&P 500 indekslarining maksimum yuqori narxda yurishi bu o'sha top gigantski kompaniyani, IT gigant deydi, IT gigant kompaniyalarining xizmatigina rol o'ynab turibdi. Ya'ni o'sha Apple, Amazon, Tesla, Microsoft, Google kompaniyalarining atchotlari juda ham yaxshi, daromadlari juda ham yaxshi. Shu kompaniyalargina indekslarni ushlab turibdi. Bo'lmasa, ko'rib turibsizlar, qancha katta portfelga ega bo'lgan Warren Buffettda ham daromad yo'q, aziz do'stlar. Xo'p, timing. Timing haqida gapiramiz dedim o'sha kuni. Ha, undan oldin bir narsani aytib o'tay. Inflyatsiyani tugatib qo'y, mavzusini bir qiziqarli fakt, inflyatsiyaning bu ham Amerikaning iqtisodiyoti bir iqtisodchilarning bir hitrligi deyish mumkin. Xuddi bir necha yillar oldin dollarga tasavvur qiling, kredit olgan, ipoteka kreditini olgan, u farqi yo'q O'zbekistondami. Bir necha yillar oldin kredit olganlar hozirga kelib buni bemalol bir arzimagan pulda to'lashadi. Aynan Amerika Gostolgining Amerikada go'stolk bilasizlar 20 trillion dollardan oshiq va inflyatsiyaning sun'iy juda ham qadrsizlanishi, inflyatsiyaning urvin inflyatsiyaning oshishi va bankovskiy protsentni stavkani saqlanib turilishi ana shu inflyatsiyani bir Amerika uchun chipuhaga chiqarib qo'yishga o'xshagan narsa. U qizig'i, вот такой хитрость. Ya'ni nima 20 trillion bitta o'zi 1 trilliondan kapitalizatsiyasi oshiq kompaniyalarni o'zi ko'pda hozir Amerikada oldin unaqa emasdi. Hozir u pul qadrsizlanib ketdi. Natijada ular trillionlab dollar pulni qadrsizlantirdi. Oldin endi qo'rqinchli eshitilgan bo'lsa 20 trillion dollar hozir unchalik emas. Nima общий фондовый bozor o'zi 60 trillion dollar оборот, u nima u 20 trillion dollar deganda shunaqa, o'shaning uchun ular nimagadir shoshmayapti protsentni stavkani o'zgartirishga, bu esa inflyatsiyani yana ham bir rasvo holatiga olib kelib turibdi. Вот так. Xo'p, BRK'ni tikerni ko'rdingizmi? BRK deb yozsanglar chiqadi. Bu Warren Buffettning fondi va uni internetda o'qib chiqishingiz mumkin. U publishniy ma'lumot. Faqat lichkaga yozmanglar, shuni so'rab iltimos. Warren, to jest Warren Buffett fondlar nima aksiyalarni sotib olganligi publishniy internetda ma'lumotda bor. Menimcha internet bilan nimadir bo'ldi. Все. Xo'sh, aziz do'stlar, BRK eslab qoldinglar, ko'rishingiz mumkin. Va yaqin vaqt oralig'ida o'ylashim bo'yicha, menimcha
ertaga ham qarab turmasa kerak deb o'ylayman. Va turetskiy lira biroz ukrepleniya berish imkoniyati bor. Yevro turetskiy lira ana uje tushishni boshlabdi, biroz qadrlanishi mumkin. Va o'ylaymanki, bu keyingi haftani o'zida sodir bo'lishi mumkin. Yevro turetskiy lira va dollar turetskiy lira esingizda qolsin. Va sizlarga albatta qiziqarli bir ajoyib finish tayyorlab qo'yganman. Ya'ni o'sha bugun indekslar bo'yicha g'oya. Undan oldin men sizlarga aytishim kerak bo'lgan narsa bor. Bu albatta sizlarga aytgan va'da bergan oxirroq deydim menimcha. O'sha sir deymizmi, secret deymizmi. Hozir uchun men Forbes Factory'ni ochib olishim kerak. Works Factory'ni açıp oluşum gerek ve kalender mama 15 17 dostlar keçe ne mi buldu? Mutlu. Xo'p, manda kommentariylar afsuski ko'rinayotgani yo'q. Hozir bir daqiqa. Xo'p, etik timing haqida gaplashamiz. Xo'p, timing nima deganim? Sizlarga man chizib ko'rsatib bermasam biroz qiyinroq bo'ladi. Bu juda ham muhim. Investor va trader uchun kerakli vaqt kerakli joyda bo'lish. Bozorga likvidnost asosan ko'pchilik kichik ishtirokchilardan keladi, ya'ni bozorga abiom kichik ishtirokchilar olib kirishadi. Bu esa ko'proq katta ishtirokchilar uchun manipulyatsiya qilish imkoniyatini yaratib beradi. Juda ham ko'pchilik bitta narsaga e'tibor beringlar, 1,5 mingtaga yaqin odam ko'ryapti. Man sizlardan kichik iltimos desam bo'ladi. Har doim biror bir reklama yo biror nima maqolalarni o'qisanglar, o'sha maqolaga juda ham bir intrigaga kirib ketmanglar maqolani o'qib. Ya'ni sizlarga misol qilaman. Deylik, agar siz 1000 dollarni 10 yil oldin palonchi kompaniyaga investitsiya qilganingizda, yoki agar siz palonchi yili Bitcoin'ni sotib olganingizda, agar siz, aziz do'stlar, bu chistый bред bu. Именно bir insoniyatni bir qopqonga taklif qiluvchi vositaga o'xshaydi. Agar siz buni qilganingizda nima degani u? Agar siz, xo'p, kimdir hozir ayta oladimi? Ey, hozir mana buni sotib ol, keyingi yil daromad qilasan, например. Yo'q, nimagadir hamma tarixni oladi. Men sizlarga bir narsani uverim bo'lib aytaman. Agar mana kimdir aytadi, agar san deydi Bitcoin'ni 2020 yilda 20 ming dollarga sotib olganingda 60 mingga chiqqanda 200% daromad, например, 200%. Bayan sizlarga uverim bo'lib aytishim mumkin. Trader 12 yillik tajribali trader sifatida aytishim mumkinki, inson zoti shunchalik ochko'zki, aynan o'sha qilgan daromadini kichik daromadga ko'payishi bilan bitimni ushlab tura olmaydi. O'shaning uchun bu chistый bред. Tesla kompaniyasining aksiyasi 500 dollarga sotib olinganda deyishadi, lekin kim garantiya beradi, что Tesla'ni 500 ga olganda 600 yoki 700 dollarga sotib olmaslikka? Bu chistый bред. O'shaning uchun haqiqiy spekulyator, trader bo'lishga harakat qilish kerak. Ya'ni kerakli vaqtda, kerakli joyda bo'lish kerak. Ya'ni aytmoqchi bo'lganimki, bundan keyin ham shu narsa davom etishi davom etaveradi. Bu narsa, ya'ni odamlarni yangi bir qiziqtirish yo'llarining eng oson narsa bu ulardagi bor imkoniyatni tarixdan qilib misol ko'rsatish. Bu juda ham qiyin. Ya'ni to есть agar siz 10 yil oldin mana buni sotib olganingizda buncha bo'lardi. Yo'q, men sizlarga treyderlar mana ko'rib turibdi. Treyderlar 100% gapimni tasdiqlashi mumkin. Ya'ni ular savdo qilishadi. Ular daromadga chiqqandan keyin daromadlari kamaygan holda qanaqa ahvolga tushadi, hurmatli treyderlar?
bitimni yopish bilan band bo'lishadi. Bugun o'zimni bitimimdan sizlarga misol ko'rsataman shu narsani. Nimaga? Treyderni vazifasi o'zligi qanaqa? Uni u uzoq muddatli investor umuman boshqa narsa. Aslida uzoq muddatli investor 1 million dollar pulim bo'lsa, kamida yoki 100 mayli 100 ming dollar bo'lsa, portfel tuzib, ya'ni 10 dollardan 50 dollargacha bo'lgan aksiyalar qiymatini bir necha kompaniyalarni, 20 ta kompaniyaning aksiyalarini sotib olib, keyinchalik 3-4 yildan keyin qaramoqchi bo'lsang, bemalol maslahat. Lekin aynan Bitcoinni buncha payt sotib olganingda, oddiy misol aytaymiz sizlarga. 2018 yilda manda 100 ta Bitcoin bor edi salkam. 100 ta Bitcoin aynan 2008 yilda. Lekin mana eng oxirgi o'sha bizani eng oxirgi sotgan transaksiyamiz 4700 da. Tasavvur qilsam 4700 o'sha paytda maksimum bo'lgan. Nahotki Bitcoin 4700 ga chiqdi. 3 ta transaksiyada sotilgan 2200, 3700, 4700 da sotilgan. Nahotki Bitcoin biz uchun fantastika bo'lgan. 4700 ga chiqdi Bitcoin. Biz shuna xursand bo'lgan o'sha paytlar. Endi hisoblayman. Hozir o'sha Bitcoin bo'lganda 6 million dollar, например, da, то есть bitta Bitcoin 10 tasi qancha bo'ladi? 60 ming dollardan bo'lsa, 10 tasi 600 ming dollar. Ну, tushunasizlar, то есть 6 juda ham katta summa bo'lib ketadi. Lekin ishoninglar, insoniyatni o'sha qo'rquvi va ochko'zligi o'sha narsani po fakto hozirda amalga oshirishiga qalaqit beradi. Ya'ni yo'l bermaydi. Ya'ni o'sha Bitcoin nima deydi? Bitcoinni ushlab hozirgacha kutib o'tirish bu nereali narsalar. O'shaning uchun aksiyalar ham shunaqa muhimi aynan treyderlar o'sha timing nimaga muhim? Например, mana hozir juda ham ko'pchilik nito vaqtda turibdi. Masalan, deylik, o'sha qo'ldan boy berilgan o'sha aksiyalarning bir o'sha Apple, Facebook bo'ladimi, boshqa bo'ladimi juda ham ko'p. Hozirda ham bor. Okay, no bor. Umuman olganda masalaga glavniy narsani tushuntirib o'tmoqchiman. Albatta, finishni barchani nastroyeniyasini maksimum ko'tarish bilan finishni tugataman va sizlarga va'da berib o'tgan narsamni hozir men ko'rsatib berishga harakat qilaman. Qaranglar. Diqqat. Endi men bundan boshqa yana sayt bor. Xo'p, demak, funt dollar mana ko'rib turibsizlar, CPI bu yangilik, funt dollarda qizil, ba'zi 3 ta buqa bo'ladi investing.com'da. Ya'ni sizlarga aytmoqchi bo'lgan narsam, ajoyib bir zakonomernost mavjud. Agar funt dollarda 3 ta buqali yangilik, kuchli yangilik bo'lsa, yangilikdan oldin juda ham qiziqarli kuzatiladigan voqea bor, masalan, shu narsani aytaman. Albatta, bu narsadan foydalanishingiz mumkin, kuzatishingiz mumkin, u juda ham ko'p holatda ishlaydi. Ya'ni, diqqat. Odatda funt dollarda kuchli yangilik chiqishidan oldin 15 sekund oldin osmon sizlarga chizib ko'rsataman. Mana tasavvur qilinglar, mana bunaqa bo'lib turadi. Do bo'lib turadi narx deyilgan, например-da yangilik chiqishidan 15 sekund oldin deylik. 15 sekund, 10 sekund oldin bitta divizion bo'ladi, kichkina divizion bo'ladi. Va yangilik chiqqandan keyin o'sha divizion kuchayib ketadi. Ya'ni bu narsani 10-15 sekund oldin ko'rish mumkin grafikda. Mana men prosta hozir grafikni ko'rdim, mana 17-da mana CPI bo'lgan, kecha payt 11-da 00, то есть GMT vaqti bilan necha bo'ladi, mana ko'rib turgan bo'lsanglar 17-chi mana CPI. Ya'ni kecha o'sha novosti chiqqan paytda то есть и bo'lgan yangilik, то есть mana o'sha mana bu kod funtning ko'tarilishi aynan o'sha novosti paytida bo'lgan. Ko'rib turganingizdek, aynan narx haqiqatdan, то есть aynan novosti chiqqan tomonga yurgan va albatta buni 40-50 punkt atrofida va albatta buni то есть ko'rish mumkin. Mana grafikda, ya'ni novosti chiqishi bilan narx tepaga yurgan va xo'p, qayerdan bilamiz buni?
Oka tishi zavodskoy yo GM dan chiqqan tishim. GM qilergan. Ot qatdan bilamiz buni? Bilamiz, chunki yangilik chiqishiga aynan 10-15 sekund qolganda. To's yangilikni qayerdan o'qish mumkin emas. Aynan 10-15 sekund qolganda bitta skachok beradi. Aynan yangilik chiqqandan keyin 10 ta 8 ta holatda o'sha skachok tomonga yuradi bola. Yangilikni qayerdan aytishni so'rash uchun to'g'risi biroz odam dangasaroq bo'lish kerak. Internet qaraylik tiqilyapti yangilik sayti, endi shuni ham aytishim kerak. Yo'q, kommentlar yo'q-ku, boshqa telefondan qarayapman-ku. Pastga skachok bersa, demak pastga ketadi. Farqi yo'q. Da, sevgi bo'lishi ham mumkin, farqi yo'q. Farqi yo'q. Aynan o'sha skachok tomon, o'sha 10 sekunddan oldin skachok tomon bo'lgan tomonga qarab yuradi. Endi vaqtingiz bo'lsa, mana hurmatli treyderlar, o'quvchilar, shogirdlar, vaqtingiz bo'lsa, kalendarni ochib, o'sha vaqtini qarab, GMT vaqtiga qarab, yangilik qachon chiqqan va qanaqa ishlaganini tekshirib chiqishingiz mumkin, qanchalik ishlagan. Va kelajakda ham mana o'rgatganmanu yana qanaqa o'rgatdi. Endi finish qilamiz aziz do'stlar. Bugungi finish. Bugun 1700 ta odamdan kim savdo ideyasini ko'rdi, g'oyasini S&P 500 da. Plusni bosinglar. O mana des limit order to'g'ri, shuni ichishdan chiqibdi. To'ppa to'g'ri limit order bilan ishlash kerak buy stopiga siz. Kim ko'rdi? Esilada bo'lsa, men Atilabdan S&P 500 ideyasi g'oyasida ikkita stories qo'shdim. Ya'ni narxni yopilishi, o'sha minimumni, xo'p, minimumni buzib o'tdi, lekin davom etdimi, yo'qmi? Hammaga savol. Minimumni buzib o'tdi, lekin davom etmadi, lekin men minimumni bo'lsa tushib ketadi. Atilab ikkita stories oldim, aziz do'stlar, chunki aynan o'sha minimumdan narx pastda yopiladimi yoki tepada yopiladimi, bu juda ham muhim edi. Men sizlarga bugun o'sha bugun storiesni ko'rsatib berganimni qanaqa bitim qildim, o'shani ko'rsatib beraman. Va undan oldin yana bir marta ko'rmaganlar uchun mana boshqa telefonimdan o'sha ideyani aziz do'stlar, men sizlarga ko'rsatib beraman. Va o'sha ideyamga o'sha g'oya bo'yicha qanaqa daromad qilinganligini men sizlarga bitim o'zim qanaqa qilganimni ko'rsatib beraman. Davom etmadi. To есть, ну, lekin давайте ko'ramiz. Jonli birgacha bu voqea sodir bo'lishi mumkin. Da, sodir bo'ldi jonli birgacha. S&P 500 indeks vujudga kelmaydi o'sha chunki. Yana bu konfiguratsiyani ajoyib tomoni aytishimdan chiqib qoldi. Buzgan tomonda, masalan, tepaga buzsa-yu, agar narx pastga yopilsa, demak pastga ketamiz. Yoki pastga yopilsa-yu, pastga buzib tepaga yopilsa, demak tepaga kutamiz. Xo'p, demak, qaytarib o'taman. Demak, pastga buzib tepaga yopilsa, demak tepaga eslab qoldinglar deb o'ylayman va ajoyib finish, juda ham ko'p vaqtim yo'q va tak, timing haqida gapirdim. Tak. Ajoyib finish. Efirdan oldin bitim yopilgan edi. Va o'sha bitimni sizlarga men ko'rsatib beraman. Realni hisob, realni shotda incoming mail. Qanaqa bitim qilindi va nimaga qilindi, albatta ko'rsatib beraman sizlarga. S&P 500 da. Xo'p, mana o'sha minimum, hozir belgilab oling. Demak, diqqat. Yo'q, hozircha bitimni ko'rsatmay qo'ya qoling. Qaranglar. Diqqat qilamiz. Demak, aziz do'stlar, mana o'sha minimum, mana S&P 500. Qaranglar. Bu 1 soatlik va
Narx mana. Tak. Mana qaraydi. Minimum narx buzib o'tdi, lekin pastda narx yopila olmadi. Lekin M30 mana bitim qanaqa amalga oshirilgan, yaxshilab qaranglar. Qaranglar, qatta ochilgan, qatta yopilgan. Sababi mana bu maksimum xuddi shu qoida teskari ishlash mumkinligini ham taxmin qilgandim. Endi birga bir bo'lgani yo'q u, mana qaranglar. Risk juda ham kichkina bo'lgan. Sababi mana yaxshilab qaraymiz, mana qaranglar. Boy pakupka ochilgan, chunki narx 30 minutlikda, mana narx tepada yopilgan va o'sha paytda buy ochilgan va narx maksimumga kelganda, mana maksimumga kelganda, yaqinlashganda yopilgan, ya'ni tushishni boshlaganda, chunki narx ozgina buzib o'tdi, lojniy probой bo'lish ehtimoli ham ko'p edi, narx yopilgan. Endi первоначальный stop loss esa o'sha свечаны закрытиясы edi. Demak, S&P 500 da ko'rib turganingizdek, narx xuddi aytib o'tilgandek storiesda mana ikkita svechani narx tepada yopilishi, qaranglar. Eng qizig'i narx ochilishi bilan tepaga ketgan. Ya'ni bitim pakupkaga ochilishi bilan sababi bu juda ham kuchli konfiguratsiya. Juda ham kuchli konfiguratsiya. Sababi juda ham kuchli minimumni buzib o'tib, tepada narxni yopilishi qisqa muddatli o'sha tomonga narxni yurishiga sababchi bo'ladi. Va albatta endi bitimni ko'rsataman sizlarga. Bitimni ko'rdinglar, ya'ni raqamlarni sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana. Ko'rishingiz mumkin. S&P 500 16 ming dollar. 100 mana 1000 lot. Mana stop loss o'ziga qo'yilgan, keyin ochilgandan keyin bitim. Mana 16 ming dollar. Ana storiesdagi g'oyani aktualli ko'rinishi, ya'ni bu, to есть biz shunchaki teoriya va quruq gaplar bilan emas. Faktlar bilan ishlaymiz. Ya'ni aytilgan narsani o'zimiz albatta amalga oshiramiz. Chunki ko'rayotgan inson albatta o'sha kuni storiesni ko'radi va kechqurun so'raydi: "Azaga nima qildingiz?" Da, plecho katta. Yo, plecho summa katta. Summani ko'rsatishimdan chiqdi. Summa juda ham katta, aziz do'stlar. Ya'ni, demak, ertaga ujinga pulimiz bor. Va xuddi aynan bitim. Ya'ni prosta ko'pchilik treyderlarda kuzataman, ya'ni doim yopilgan bitimni maqtanishadi, yopib bo'lingandan keyin, lekin oldindan g'oyani aytib, keyin g'oya bo'yicha bitim qilib, bitimni o'sha g'oya bo'yicha tushuntirib berib, albatta bu ko'rayotgan insonlarga haqiqiy reallikni isbotlab beradi. O'shaning uchun da, depozit juda ham katta, risk unaqa katta emas. Summa bir necha million dollar. Summa juda ham katta. Ya'ni lekin konfiguratsiya zo'r bo'lib, ya'ni minimumni buzdi. Narx to есть, ya'ni narx ketma-ket poglashenie berib tepada yopildi, aytib o'tilgandek. Da, ming lot. Вот shunaqa gaplar. O'ylaymanki, ajoyib finish. Bugun storiesni bekorga olmadim, chunki men shu chiroyli momentlarda o'zim ushlab qolishga harakat qilaman. Ya'ni aytgan boyga o'sha timing ham muhim. Menga ko'pchilik yozibdi mana. Pastga buzdi, lekin pastga ketmadi-yu deb. Men nima deb yozdim? Ataylab qo'shimcha stories oldim, aziz do'stlar. Pastga buzib, keyin tepaga yopilsa, tepaga ketadi. Вот, обычный ложный пробой. Обычный ложный пробой. Yana bir narsa, albatta yaqin 5 daqiqa vaqtim bor. Yaqin kelajakda bu jonli efirlar qilishdan to'xtataman, aziz do'stlar, xabargarchiliksiz. Bunga bir necha sabablar bor. Endi balam nima deydi, o'zimga yarasha xarakterim bor.
Ya'ni ko'pchilik jonli efirni so'ramasdan YouTube'larga qo'yib tashlayapti. Jonli efir aynan Instagram'da ko'ruvchilar uchun aslida muloqot. Shunchaki u YouTube uchun sifatli narsa emas, men doim sifatli narsa qilishga harakat qilganman. O'shaning uchun o'ylaymanki to'g'ri narsa degan umiddaman va ko'pchilik ko'rmagan va eshitmaganlar bo'lsa agar ya'ni o'sha bizni bir yillik loyihamiz ya'ni treyderlarni maksimal darajada effektga chiqarish uchun qilingan loyihamiz Superming loyihasi qabul judayam kam son judayam kam qoldi joylar va biz ajoyib ko'rmaganlar uchun ma'lumot bermoqchiman. Fevralda boshida, yanvar oxirida tugaydi. Noyabr, dekabr, yanvar vaqt bor ushbu loyihaga qo'shilish uchun. Va biz 3 ga bo'lib to'lashni e'lon qilamiz. Superming uchun da, Superming uchun endi boshlanadi hammasi qiziq. Ya'ni mana shunaqa efirlar haftada 2-3 marta davom etadi. Xudo xolasa Supermingda. Uning uchun mana yangi kompyuterlar oldik, ko'rdinglar. Va bir yillik loyihamiz aynan ko'pchilikning kuchontiga ko'tarmaganligi uchun biz 3 ga bo'lib to'lash imkoniyatini yaratib berdik. Ko'plab iltimoslarga binoan. Esingizda bo'lsa, sentyabrda 300 ta joy qoldi degandim. Mana oktyabrda, to есть 200 ta, noyabrda mana hozircha mana 150 ta joyimiz bor. Hozircha 150 ta joy qoldi xolos. Va ushbu loyihaga qabul aynan 150 tadan keyin to'xtatiladi. Так что aslida loyihaga bir yillik loyiha 1000 dollar va 330 dollardan demak to'lab kirish imkoniyati bor. Da onlayn obuchenie barcha. Aynan shu narsalar o'rgatiladi. Ya'ni kursda bugun o'zingizlar ko'rdinglar g'oya qanchalik ishlaganini va finish albatta rezultatlari bilan albatta nima deydi g'oyani aktualligi bilan. Amerikani, ну, Amerika majbur qulashga, majbur. Bu investorlar uchun juda ham yaxshi. Topliva kerak, benzin kerak. Alohida bir kategoriyadagi insonlar bor. Ularga ham katta rahmat aytmoqchiman. Negativchilar, ko'ra olmaydiganlar, dushmanlar, katta rahmat sizlarga. Mana sizlar shunaqa negativ dushman nima deydi bo'lganingiz uchun mana shunaqa efirli qilishga majbur bo'ldim. Sizlarga ko'pchilik rahmat aytsa kerak. Ya'ni nima deydi lahatron, mashinnik degan odamlarga unaqa jonli efirlarni to есть katta xolilar ham qila olmaydi hech qachon. To есть unaqa g'oyalarni katta amakilar ham bera olmaydi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, sizlarni deb nima deydi ko'pchilik ko'p narsa o'rganyapti. Sizlarni deb ko'pchilik haqiqiy moliya bozorining kuchini bilyapti. O'shanga mana ko'pchilik sizlarga rahmat aytyapti, ichidan duo qilyapti sizlarni. Boringlarga shukur. Bor bo'linglar. Atilabda kirishda davom etinglar efirimga. Mani yomon ko'rsanglar ham davom etaveringlar shunaqa qilishdi. TikTokni ochib, eng yomon gaplarimni qirqib-qirqib qo'yishdi davom etaveringlar. Shunaqa turdagi insonlar o'zi doim efirni ko'rib turadi. Abdukarim aka aytuvdi Mirzayev to'yiz. Sen aynan seni doim kusa o'zi seni yomon ko'radigan negativchilar o'zi seni omadingga eng ishonadigan odamlar. Bular yaxshi u do'st chiqib qoldi bu negativchilar ko'ra olmaydiganlar. Darsi ko'ra olmasa davom etinglar bizni sizlarni deb tepaga qarab ketaveramiz, bir kunda mana bitim ochaveramiz, mana shunaqa g'oyalarni berib hammaga to'g'ri bilim berishda davom etaveramiz, millioner o'quvchilarni chiqarishda davom etaveramiz, asli informatsiya yig'averinglar bizga qarshi, battar bo'linglar, rasvo bo'linglar, davom xullas, umringlardan baraka topinglar xullas. Man hayronman TikTokni ochibdida TikTokni ochib faqat menga qarshi informatsiya chiqaradigan odamlar toifasi mavjud bo'lib qolibdi. Tasavvur qilib qolsin ham sizni eng yomon ko'radigan inson sizni nima deydi lahaturon mashinnik deydigan inson sizni efirlaringizni kuzatib ko'rib mustaqillik bilan zaps qilib o'tiradi borib. A biz mana shunaqa ertalabdan takoy qiziqarli ma'lumotlarni berib, sekretlarni berishda davom etaveramiz. Sekretlar ishlayveradi, biz bergan bilimlar ishlayveradi. Так что
biz bergan bilimlar aktualligini o'sha kunning o'zida isbotlab beraveramiz. Oxir oqibat o'zingizni o'zingiz nima deydi, so'kishga majbur qilasizlar. To'g'risi achinamanda shunaqa insonlarga, ya'ni o'zini vaqtini, energiyasini bitta insonga qarshi bir tasavvur qilsin ham, u naprot. Unaqa odamlar ko'p, kuzatib, o'zi kuzatib o'tiradi, efirlar bor, o'zi yoqtirmaydi insonni, lekin kuzatib o'tiradi. Lekin mayli sog' bo'lsin, battar bo'lsin, nima deydi, ularni taqdiri shunaqa narsa ekan, ya'ni energiyasini shu narsaga ko'ramiz. Bundan keyin video chiqaradimi yo'qmi, chiqarsa demak o'ziga bo'lgan behurmatsizligini yana ham Все, аз досле, бугунчали болды, дойм гиде уже, уже долларды берген идеян текшеп көршілі мүмкін. Дойм етамыз, дальше, яны қызғарлы эфирлер сілігі тайлап қойма, яқын келіжекті. Суперминг лайхасыға қошылмақшы болгарлар, бәтті суперминг сөзінен директке қолды ойлы, енділікті болып-болып төрешін көнетті мағыр. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Turistik lirani kuchayishini, ya'ni lirani kuchayishini kutamiz shu va keyingi hafta. Indekslarni baribir pritselda ushlab turamiz uzoqroq tushish uchun. Va aksiyalarni adbirat qilish haqida albatta efir qilaman. Hammaga xayr, sog' bo'linglar. Hammaga omad.